Yok mu lan? Ya degan şu, adam davalaydigan ya. Hayvanlarni davalamaydi. Ablakim doktor, sizni ahir tapdım. Ulan yaxşıma. Bizni esingizga oldingizmi? Men sizlarni tez tanıyamadım o. Ablakim doktor, men Amina shu. 25 yil burun siz qizimning tug'ilish isbotini chiqarib bergan. Esingizda bormi? Biz yo'ldoshimiz ikkimiz mashina to'sayolmay turganda siz uchrab qoldingiz. Shuning bilan siz bizni mashinangizga olib oldingiz. Shu chaqda mening to'liqim tutib ketdi. Undan keyin siz o'zingizning doktor ekanligini aytib, bizni doktorxonaga olib borgandingiz. Esingizda bormi? Ha, isim geldi. Sizlarki Samet şu mu? Ha, men shu. Ay, Samet men shu. Ha, bugün tuyuqsiz meni izlab kelib qolibsizlar. Bu ishqim 25 yil bo'lib qoldi. Yaxcan qizinglarim cho'ngib qolganda. Voy, tuyuqsiz jimib ketdinglar. Qizinglar bir ish bo'lmaganda. Bu biz hozir qizimning nərligini bilmaymiz. Qizimning hayot mamatligini bilmaymiz, doktor. Bu nima deginiz? Kim doktor? Ul farzandlik bo'lishdi. Lekin o'ylamagan yerdan 3-chi farzandimizni qiz bo'lib qolganligi uchun Samat ikkimiz maslahatlashib bolamizni boshqalarga berib Her xil odamlar bor kendisi bu jahonda. Hey, o'zining bolasini boshqalarga bertishga qanday yurgichidgandi u? Abdukim doktor. Biz hozir qizimizning qon tipining nima ekanligini bilmaymiz. Bizga bir yordam qilib, shu qizimizning 25 yil burungi materialni bizga tepib bergan bo'lsangiz ben qo'shib ketadim. Biz shu qizim bizni tepib bilishdan burun uni tepib olsak yaxshi bo'lardi. Hozir biz qizimizni o'ylasaqla yuraklarimiz o'rtanib ketvardi. Biz xato qildik. Bu siz izoh topmamsizlar? Siz hozir 25 yil burungi balangizning izlarini izlab keldinglarmi? Sizlarning odam degan olan day. Hayvon chiqidi ballasini tashlab etmaydi. Siz balanglarni emas, g'ururlarni, vijdoninglarni tashlab o'tibsizlar. Sizlar taqa nomus qilmay, yuraginglarni og'riyotganligini aytamsizlar. Agar sizlarda yurak bo'lgan bo'lsa, yurak paranglarni tashlab etmaytinglar. Yo'qminglar. Ya degan şu, adam davalaydigan ya. Hayvanlarni davalamaydi. Yetmiş qismliq suratga turmush nomli qisqa teatrimizning to'liq nusxasini Unidarni ko'ring. Salon nomi Biz Uz Ovoz.